assalomu alaykum qadrli muxlis tezkor futbol kanaliga xush kelibsiz butun dunyoda hayrat va hayajon uyg'otayotgan Marokash terma jamoasi belgiyani 6 avlodini guruh bosqichida yoq uyga jo'natdi favorit sanalayotgan ispaniya ham xayrlashish kuyini chalishga majbur bo'ldi ular portugaliyani yarim finaldan mahrum etib ronalduni alamli ko'z yoshlar to'kib mundial bilan vidolashishga majbur qildi aslida mundial tarixida yevropa va janubiy amerika jamoalarini ortda qoldirib yarim finalga chiqqan terma jamoalar bo'lgan ammo ularning soni ko'p emas aqsh bir marta bu ishni uddalagan 2002 yilda o'z uyidagi chempionatda janubiy koreya ham yarim finalga chiqqan 4 o'rin bu natija osiyo termalarining eng yaxshi natijasi aslida maroqash ham yarim finalga chiqdi afrika jamoalari orasida birinchi marta bu marrani zabt etdi ko'z o'ngimizda sensatsiyalar bilan ularga nima kuch bermoqda dalda bo'layotgan kuch nimada oila Aile, oilaviy rishtalar albatta qolaversa muxlislar auditoriyasi bu auditoriyani ular g'alabalar bilan kengaytirib bordi bu haqda ko'plab ommaviy axborot vositalari fikr bildirmoqda xususan bir nemis sharhlovchisi marakashliklarni o'yindan so'ng o'z onalarini quchoqlab o'pkani har bir o'yindan so'ng sajdaga egilishlariga e'tibor qaratdi biz g'arb jamiyatimizda qalin oilaviy rishtalarni ortiq ko'rmay qo'ydik oila konsepsiyasi yo'q bo'lib ketmoqda biz futboldan keyin modellar yoki dugonalarni o'payotgan futbolchilarni ko'ramiz qachonki ota onalari qariyalar uyida bo'lishadi marakashning g'alabalarida oilaning ma'naviy qo'llovi katta rol o'ynadi biz esa bu yerga lgbtni qo'llash uchun kelib og'zimizni kaftlarimiz bilan yopdik biz ularni futbol o'ynashga o'rgatdik ular bizdan ham o'zib ketishdi endi ulardan etika va oilaviy qadriyatlarni o'rganishimiz kerak shunda qachondir bizning o'yinchilarimiz ham ota onasini peshonasidan o'payotganiga guvoh bo'larmiz ha marakash g'alabani onalar bilan nishonlamoqda bu g'oya aslida avgustdan beri murabbiylik qilayotgan regragidan chiqqan u futbolchilarni yaqinlarini qatarga olib kelishni tashkillashtirishni so'ragan uning onasi ham o'g'lini qo'llab quvvatlash uchun parijdan yetib kelgan Thank you